Konvertlar hamma ikkita tartib tursin deyapsizlar. Ha, buni o'rtada turadi, ikkita bu yoqda turadi. To'xta, bunga o'zi nima yozmoqchimiz? Anavi QR kod yopishtiramiz. Ha, bunga ham. Ularga matn solamiz, ularga bu joyi mavzuni qo'yamiz. Banan bo'lib ketmasinmi? Ha, maniki ana mavzu yozishga joy bo'lsa bo'ldi. Ochib turadi bular. Qanday? Nimani yopishtiramiz? Rasm. Rasm. Rasm bor, mana beraymi? Rasm chiqadi, keyin yopishtirib turaylik rasmlarni. Birinchi joylashtirib olaylik, ana yopishtiramiz. To'xta, oldin mo'ljallab ko'raylik, ha, qanday anaqa qilishimizni. Buni-chi, Umid opa, ozgina kattalik qilmaydimi? Kesmaymizmi? Qizlar, yana kimdadir qaychi bormi? Plakatga moslab kesamiz. Kichkina qilib qo'ymaydi. Olib kelamizmi? Bo'lmasa men bugun uyda yozib kelaman. Sizlarni partiyanglar постоянно.